Напитки, suv do'konini оптом ini ko'rsating deganlar uchun Daritalning arkasida joylashgan оптом напитки do'konini ko'rsataman. Ro'za Ramazon oyi uchun shunday Zamzam suvlarimiz bor. Bloki 14 ming so'm, ichida 12 danasi bor. 60 ming so'mdan sotilgan shunday детский напиток larimiz hozir aksiyada. Коробка sini 54 ming so'mdan olasiz. Ichida 15 danasi bor, bahosi 3600 so'mdan. Bloki 100 ming so'mdan sotilgan NR напитка larimiz hozir aksiyada 96 ming so'mdan. Agar 10 blokdan ko'p olaman desangiz, 90 ming so'mdan qilib beradilar. Shunda danasi 3750 so'mdan tushadi. Blokunda 12 danasi bor турецкий mojitolarimizni bahosi 82 ming so'mdan, danasi esa 6800 so'mdan. Energetikni dim yamoni Germaniyadan kelgan, ta'mi o'zgacha ta'mi, женьшень li ta'm, bahosi 9000 so'mdan. Undan tashqari Bubble shokoladimiz 4 xil ta'mi bor. Bularning bahosi 8000 so'mdan sotilgan. Agar ko'proq olaman desangiz, 7000 so'mdan beradilar. Siz bu do'kondan to'y dasturxoningiz uchun, biznes egalari do'konlaringiz uchun har xil turdagi напитка larni, gazli deysizmi, без газ, сок, har xil напитка larni arzon оптом bahoda shu yerdan topishingiz mumkin. Adres nerede deb so'rasangizlar, shunga Bunyod Оптом yanında joylashgan 183 do'kon. Hamma aytadigan gapimiz shu, Darital Оптом bozorimiz bilan pulingizdan, vaqtingizdan tejang.